Navestiga 40-do'konga kelganmiz. Quvonchbek jonim. Tinchmi? Alaykum assalom. Qalay ishlar? Yaxshi, rahmat. Nima gap endi, Quvonchbek? Mana Instagramdan yozding, keldim ukam yoningga. Xo'p, nima akfi bo'tdi? Bozorda Ham endi 5 yil bu yerda. Bozorda ikkita akfi bor deb eshitdim. Bittasi sizlarniki ekan. Ikkalasi ham bizniki. A, ikkalasi hammi? Voy, gap yo'q lekin. Bu eshiklarimizni qanaqa eshikmi manmi? Eshiklarimiz bular. Eshiklarimiz. Alikabon bo'ladi. Aha. 750 ming so'm bo'ladi. Ruchkalari, hamma narsasi. Ha, ruchka komplekt 750 ming so'm qilib berasan. Gap Ruchkasini shu yo'q. yerda qo'yib ham beramiz. Bu sal kichkinaroq varianti. Narxi bir xil. Narxi bir xil, razmerga qarab, любой razmer chiqarib beraversan. Chiqarib beramiz. Gap yo'q. Yana nima bor? Romlar bormi? Romlarimiz ham bor. Romlar. Romlarimiz bor. Endi Ketdi. hamma razmerimiz bor, romlar. Ha, mana bu romlar. Shunaqa. Buni ranglari ham bor. Jigarrang, seri, hammasidan bor. Jigarrang, seri, oq. Shunaqa. Gap yo'q. Razmerlarimiz ham bor. Zakazga. Razmer, xo'p. Kvadrati nechi pul buni? Donaga bu Ha, kvadrat. donagami? Donaga 400 ming so'mdan boshlanadi. 400 ming so'mdan akfa romlar. Shunaqa. Gap yo'q. MDF eshiklaring nechi pul? Endi eshiklar 450 ming so'mdan. Aha. Zamogi bir tomon nalichkasi bilan, 3 ta petlisi ham ichida. Hamma narsasi ichida 450 ming so'm. Voy, gap yo'q lekin, ukam. Ranglardan hammasidan bor. Ha, чётко qilib qo'yibsizlar. Mana bu yerda mana bunaqa форточка lar ham bor ekan. Форточка lar endi arzon bo'lsa kerak, a? Nechi pul mana shu Bular форточка? 150 ming so'm. Sizni obunachilar Ukam. uchun 130 ming so'mdan qilib beramiz. 130 ming so'mdan, gap yo'q. Qara ukam, Qo'yli Stroy bozor kanaliga yozuvding. Obunachi mana shu 40-do'kon, Naves tarafdagi 40-do'kon saniki, ukam. Xo'p, nima qulaylik qilib berasan, ukam? Доставка si ichida qilib beramiz. Доставка si ichida. Nechta olgan? Mashina olsa ham доставка si ichida qilib berasan? Shuni olsa ham доставка si ichida qilib beramiz. Voy, gap yo'q, молодец. Umring uzoq bo'lsin. Obunachilarimiz bemalol foydalanib olinglar. Ukamni o'zi shu yerda bo'ladi. Ismi Quvonch. O'zimizda ham Instagram kanalimiz bor. Akfachi aka, zakaz bersalar, zakazga ham beraveramiz. Quvonchbekni o'zi shu yerda bo'ladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Kolaboratsiya ulab qo'yamiz, ukam. Gap yo'q. Mana shu do'kon, foydalanib olsanglar bo'ladi arzon narxlarda.